dinimizde nimaki yaxshilik bo'lsa buyurilganmiz, nimaki yomonlik bo'lsa bulardan qaytarilganmizda. Ya'ni buni aksini topishlik, iddao qilishlik ya'ni imkonsiz bir narsa. Hech bir yaxshilikdan qaytarilgan yoki yomonlikka buyurilgan joyini topmaysizda. Payg'ambarimizni oldilariga bir yosh yigit keldi. Sizlar qatori yosh o'spirin yigit kelib payg'ambarimizga bir ma'noda shikoyat qildi, bir ma'noda izn istadi. Ya'ni men yosh yigit, uylanadigan pulim yo'q. Hali beri uylanishlik imkonim ham yo'q. Lekin ehtiyojim bor. Ilojini topolmayapman. Dedi va zino qilishlikka izn so'radi payg'ambarimizdan. Eshitgan, biladi zinodan qaytarilgan dinimizda Rasululloh ko'p o'rinlarda gapirganlar. Endi bu yigitni ko'nglidan o'tgan narsa meni shunaqangi holatimni agar bayon qilsam menga bir istisno bo'larmikin? Bir nima derkinlar dedi-da. Kelib Rasulullohdan izn so'radi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'sha yigitchani yonlariga o'tirg'izdilar-da. Sekin nasihat qila boshladilar. Birinchi aytgan gaplari shu bo'ldiki, atardohu li ummika. Ya'ni shu sen aytayotgan narsani onangizga ravo ko'rasizmi? Ya'ni siz onangizga birov siz qilmoqchi bo'lgan narsani boshqa birov taklif qilsa, atardohu li ukhtika, singlingizga ravo ko'rasizmi? Atardohu li ammatika va xolatika, amma xolalaringiz bor, ularga ravo ko'rasizmi? Oxirkin atardohu li ibnatika deganlarda o'zingni qizing bo'ladi ertaga, qizingga ravo ko'rasanmi shu narsani? Endi bularni har birini aytganda payg'ambarimiz bu yigitchani o'rnidan bir sakrab tushyapti-da. Yo'q albatta, yo'q albatta. Kim u? Qaysi aqli bor odam, qaysi bir erkak, qaysi bir hamiyati joyida bo'lgan bir inson buni qabul qiladi? Hech kim qabul qilmaydi. Lekin bu narsani boshqalar haqida o'ylagan mahalda xuddi o'zini jismida tasavvur qilmaydi-da ko'pchilik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aynan shu narsani ta'minladilarki, xo'p, mayli deylik shu ishinga, lekin sen o'zing ayt, shu ishni onangga rozi ravo ko'rasanmi? Singlingga, qizingga, amma xolangga, yaqinlaringga ravo ko'rasanmi? Albatta bu yigit har safarida buni qanchalar bir yomon, razil bir ish ekanligini tanasida his qildi, onasida, opasida, singli qizida his qildi. Va oxirida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va kazalikan nas, xuddi boshqa odamlar ham senga o'xshagan. Hech kim o'zini opa singlisiga, onasiga, qiziga bu narsani ravo ko'rmaydi, dedilar va u yigitchani haqqiga duo qildilar. Allohumma ghfir zambahu wahfiz farjahu va azil hammahu deb duo qildilar. Ya'ni Alloh taolo o'zing bu yigitchani gunohlarini o'zing kechirgin. O'zing bu bolani farjini himoya qilgin, o'sha jinsiy nima a'zosini g'ami tashvishini ketkizgin deb duo qildilar va bu yigit shu majlisdan turgandan keyin payg'ambarimizning duolari ijobat albatta. Qaytib bu narsa aqliga, xayoliga ham kelmadi-da. Albatta bu bir payg'ambarimizni o'zini ashoblari, xosatan o'sha sahobalarning ichlaridagi yosh yigitchalar bilan duch kelgan bir hodisa voqealari. Bunda ham biz uchun ko'p ibratlar bor. Masalan, bizning oldimizga bitta yarimtasi shunaqa savol bilan kelsa nima qilamiz? Quvib solamiz, tura deysizda, ya'ni bu nima deganingiz? Shunaqa shunaqa ham savol bo'ladimi deysizda? Shunga o'xshagan bir holat bunda ham o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning haqiqiy bir muallimliklari ko'rinadi. Kunlarning birida Madinaga uzoq
badiye deyimiz, o şey çölden bir kişi geldi. Bu adam İslam hakkında işitgan, İslam'da kabul kıyan, lekin tuğulup ta şu yaşa kirgunça o şey çölde yaşayıp katta bo'lgan, tuyalarda orqasida yurgan odamda. Umuman bir madaniyatdan, bir ma'rifatdan hiç kim xabari yo'q odam. Masjidga kirdi, masjidda o'tirdi, suhbatlarga qatnashdi va hamma asr namozini o'qishlik uchun turgan mahalda u ham turdi. Lekin tahorati qisqa qolgan ekan. Shunda masjidning bir chekkasiga o'tdi-da, qo'pol qilib aytganda choptirib yubordi. Biz uchun bu qanchalar nima ko'rinadi? Eshitish quloqimizga ham nohotki shu odam ham shunaqa qiladimi deysiz-da, lekin ular uchun unaqa emas-da, ular cho'lda yashaydi. Maytda o'tirib ovqatlansa, aytga borib ishini qilib ketaveradigan odamlar bo'lishgan o'sha paytlarda. Hozir ham balkim shunaqalar yo'q emasdir. Bu odam uchun nihoyatda tabiiy, normal bir holat. U paytda Rasulullohning masjidlari albatta tomi shohlar bilan berkitilgan, devor bor. Lekin yerga al-hasba deyiladi, ya'ni qum. Qum to'shalgan. O'sha qum ustida namoz o'qiladi, boshqa qilinadi. Tasavvur qiling, bu odam shu ishni qilib boshlaganda atrofdagi sahobalar hammasi birdaniga tashlanib, "Nimalar qilyapsan sen?" deb sal qolsa haligi odamni tepalab tashlashardi-da. Rasululloh darhol mudohala qildilar, hammani sokinlashtirib, to'xtanglar qilib tinchitib, bu odamni o'sha ishini oxiriga yetkazib olishligi uchun bir sharoit bo'ldi. Hamma yo'q bitdi, keyin haligi odamni yoniga chaqirdilar. Ashoblariga esa buyurdilarki, buni o'sha ish bo'lgan joyga 3-4 paqir suv quyib yuboringlar. Qum suv quygandan keyin nima bo'ladi? Yengi yerga singib ketadi, bo'lmasa qumda turmaydi u narsalar. O'shunaqa qilib poklashlik vazifasini sahobalarga topshirdilar-da, haligi odamni oldilariga o'tkazib, qo'lidan ushlab, "Ey birodar, bu joylar masjid deyiladi. Masjidlarda esa bunaqa ishlar qilinmaydi. Bu joylar pok tutiladi. Undoq edi, bundoq edi" deb xullas ancha bu kishiga nima qildilar? Dars berdilar-da, tartib, intizom, axloq, madaniyat o'rgatdilar, tozalikdan. Natija nima bo'ldi desiz, natijada haligi badaviy kishi hikoyani oxirida o'rnidan turdi-da, qo'lini ochib duo qildi. Dediki: "Allohumma arhamni varham Muhammada va la tarham ma'ana ahada" dedi, ya'ni "Ey Allohim, men bilan Muhammadni o'zing rahmatinga olginda, qolganlarni hech biriga rahm qilmagin" dedi. Nega? Chunki qolganlardan shiddat ko'rdi. Qolganlardan hamma so'kib, koyib, baqir-chaqir qildi, hamma qo'rqitdi-da buni. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ba'zan bor-ku, ba'zan emas, hamma vaqtda o'zi bir ishni tuzatish, o'nglash kerak bo'lsa, ba'zan o'sha ishni qisman o'z holiga qo'yib berishlik yoki aytaylik, ozgina shuni, masalan, shu olov yonyaptimi? Shuni shu yerda yaxshi tozalayman desangiz nima qilish kerak? Qo'yib berish kerak, shu olov yaxshi yonib olish kerak-da. Hozir buni chala yongan holda o'chirib qo'ysak nima bo'ladi? Yarimi kul, yarimi kuygan o'tin bo'lib bir narsalar qolib ketadi. Lekin yaxshilab yoqsangiz, tagida kul qoladi, top-toza bo'ladi. Ya'ni o'sha arobiyni holati ham shunga o'xshaydi. Uni agar u endi boshladi bu ishni, to'xtatib bo'ladimi? To'xtatib bo'lmaydi. Uni baqir-chaqir qilib orqasidan quvlasangiz, endi u odam "Men buncha joy emas, balki butun masjidni rasvo qiladi. Boring to'xtatdi ham" deylik, uni sog'ligiga jiddiy bir shikast yetishi mumkin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdek muallim bo'lmaganda, shuning uchun ham boyagi yigitchani holatida ham, bu arobiyni holatida ham, har ikkalasida ham bu yaqqol ko'rinadi. Bir ota bilan bola hikoyasi esimga tushadi. Farzandi otasiga shikoyat qildi. "Juda ham badjahl bo'lib ketyapman. O'zimni kontrol, nazorat qila olmayapman. Ko'p odamlarni qalbiga ozor beryapman.
deb shikoyat qilgan ekan. Otasi farzandiga bir yo'l o'rgatibdi. Qo'liga bir hovuch mix beribdi-da. Cho'ntagiga solib qo'yib mixlardi. Har jinoyat qilganingda, ya'ni har bir odamni ko'nglini og'ritganingda bitta mixni olganda mana shu ustunga qoqib qo'yaverdi debdi. Birinchi kuni 45 ta mix qoqibdi. Albatta buni ko'rib o'zidan o'zi xafa bo'lib, demak kamchilik katta, muammo büyük yani. İkinci günü 30 taga tushibdi, 35 taga tushibdi. Yani o'zini nazorat qilib, yani her mix qoqqanda eslayapti-ku. Tuzalishga intilyapti, o'zini isloh qilishga harakat qilyapti. Bir muddat o'tib bu mixlarda soni 0 ga tushibdi-da, yani bir necha kun orqa-orqa hech ham bir mix qoqishga ehtiyoj bo'lmadi. Xursand bo'lib otasining oldiga kelib, ya'ni o'zini o'nglab olgani, o'zini tuzatib olganligini, bashoratini, bir xursandchiligini otasiga aytgan ekanda. Otasi aytibdiki, hammasi yaxshi. Endi keling. Bu qoqqan mixlaringizni hammasini sug'ring debdi. Necha yuzta mix qoqib olganda endi ustunga. Tep-tekis chiroyligini ustun ekan. Mixlarni hammasini sug'urtiribdi. Mixlar sug'urilgandan keyin haligi sip-silliq ustun nima bo'ladi? Rasvo bo'ladi-da, ya'ni butun qoqilgan mixlarda nimasi bor? Izi bor. Xo'p, mixlardan qutuldik, lekin bu izlardan qutulib bo'ladimi? Qutulib bo'lmaydi. Sizi o'sha insonlarning qalbiga bergan ozoringiz, insonlarga nisbatan yetkazganingiz aziyatlar xuddi mana shu mixga o'xshaydi. Mayli mixni qaytarib oldingiz, kechirim so'radingiz, uzr so'radingiz, sizni kechirishdi ham deylik. Lekin ularda qalbida o'sha yetkazilgan ozor, ularga yetgan zarar, ma'naviy zarar ya'ni izi asari baribir xuddi mana shu ustundagi mixdan qolgan iz kabi nima bo'ladi? Baribir qoladi. Shuning uchun nima qilish kerak? Xatoni qilmas kerak. Qilgandan keyin tavba qilasiz, uzr so'raysiz, tuzatishga harakat qilasiz, bu yaxshi. Lekin asl yechim xatolarni qilmaslikda. Bu o'sha arobiy yoki boyagi sahobiy yigit. Bularning qissasida aynan shu narsa bor-da, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xatoni qilmaslikka, xatoni tubdan tuzatishlikka, yetishlikka yo'l ko'rsatganlarda. Payg'ambarimizning hayotlari, u kishini ashablari bilan bo'lgan holatlarini hammasida ham biz uchun katta ibratlar bor. Endi bilganimizdan ko'ra bilmaganimiz, eshitganimizdan ko'ra eshitmaganimiz ko'proq. Eshitaversak, bilaversak, o'qiversak inshaalloh amal qilishlik bilan hayotimiz o'nglanib boraveradi, jamiyatimiz tuzalib boraveradi. Kamchiliklar kamayib boraveradi, xudo xolasa. Allah razı olsun.